Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkorroq muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bir kunda 50 gramdan ortiq qayta ishlangan go'shtlarni iste'mol qilish saraton kasalligini keltirib chiqarishi mumkinligini ma'lum qildi. Ushbu turdagi go'shtlarda glitrlangan mahsulotlar konservogen ta'sirga ega bo'lib, bu o'z navbatida saraton rivojlanish xavfini oshiradigan yallig'lanishni keltirib chiqaradi, deb aytdi.